Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, Shirom ishqibozlari. Mana xudo xohlasa keyingi zakazlarimizni ham o'rnatdik. Bu zakazimizni Namangan viloyati Norin tumaniga o'rnatdik xudo xohlasa. Bugungi sanamiz 23-noyabr, hafta kuni yakshanba 2025-yil. Dam olish kunlari barakatli bo'lsin. Bu yerga 7 ta eshik, 4 ta rom o'rnatganmiz. Bu eshiklarimiz MDFdan qilingan eshiklarimiz. Mana bemalol holatlarini ko'rishingiz mumkin. Kimga manaqa sifatli eshik desalar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Nomerlarimizni videoda boshida aytib o'tib ketamiz. 90 763 12 61. Shu arzimagan mehnatimizni qo'llab-quvvatlab, shu layklarni ham aymeslar degan umiddamiz. Musofirda yurgan ukalarga ham podlist qilib qo'ysanglar, xudo xohlasa. Kimga manaqa eshik deriza, MDFdan, yog'ochdan, qaysi biridan kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Telegram, WhatsApp, xudo xohlasa imolarimiz bor. Shu nomerga ochilgan. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana bular bir qanotlarimiz. Ochilib yopilishidan bemalol ko'rishingiz mumkin. Rezinkalar qo'yilgan, hamma yo'q bo'lgan. Aynalar oq aynak, ichkari ko'rinmaydi. Germetiklar qilingan. Bu yerda 6 ta bir qanot, bitta 2 qanot eshigimiz bor. 4 ta romimiz bor. Razmerlari keladigan bo'lsa, romimizning razmeri 1.30 ga 1.80 qo'yilgan. Bu eshigimiz 88 ga 88 qilib 90 atrofida qo'yilgan. Bo'yi 255. Mana holatlarni bemalol ko'rishingiz mumkin. Hammasi bir qanot, o'ngga chapga ochiladi. Bu yerda mana bitta 2 qanot eshigimiz bor. Bu akamiz ham musofirda yurib bizga zakaz bergan akamiz. Polshada ishlar ekan. Shu YouTubedan kuzatib, internetdan kuzatib bizga zakaz berdi. Mana xudo xohlasa ishlarni ko'ngildagidek qilib o'rnatib joy-joy qo'yib berdik. Xudo xohlasa egalari ham xursand. Mana bu romlarimizga podakonliklar olib berdi. Ilcha qorong'u ekan, mana podakonliklarni olib berdi. Xizmatga pul olmasdan podakonliklarni ham qo'yib berganmiz. Faqat podakonligini olib bergan, qolgan mehnatiga boshqasiga o'zimiz qo'yib berganmiz. 4 ta romga podakonliklar ham qo'yib berdik. Mana bu 2 qanotli eshigimiz. Bu eshigimiz 08 da qilingan. Kvadrati 850 mingdan olingan. Ko'pchilik narxini ham so'rayapti. Kvadrat 850 mingdan olingan. 750 ming, 700 mingdan boshlanadi. O'zini holatiga qarab turib, u yoqqa ketaveradi. 1,5-2 millionga da bor. Ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa, layklarni ham aymeslarni umiddamiz. Bemalol tanish bilishga Telegram gruppalarga podlist qilib qo'ysanglar. Xudo xohlasa mana kimga yog'ochdan, MDFdan qaysi biridan kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Hammalar sog' salomat bo'lasizlar, ishlaringlar rivoj.